Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. Instagramingiz bormi deb so'ramoqchi edim, telefonlar knopkali ekan. Bor, katta bolalar telefon bo'ladi, bo'lmaydi. Katta bo'lgan telefon qanaqa bo'lsa endi? Instagram bor. Xo'p, Navoiyda bugun kanalga obuna bo'lganmisiz? Bo'lganmiz. Tekshiramiz. Oho, obuna bo'ptilar. Tabriklaymiz. Mana sizga 50 ming so'm pul. Obuna bo'lganingiz uchun. Oxirgi 5 ta postimizgacha like bosganmisiz? Deb bilmadim. Bosmabsizku. Agar like bosganingiz yana 100 ming so'm yutib olgan bo'lardingiz. Bizani homiymiz Joybox Instagram profiligacha homiymiz. Bo'lganmiz obuna. Uni ham tekshiramiz. Obuna bo'ptilar. Tabriklaymiz. Homiyimizdan sovg'amiz. Rahmat. Sog' bo'ling. Sizga yana bitta zo'r yangiligimiz bor. 13, 14, 15 may kunlari Infinix Note 50 Pro telefonlari va undan tashqari 200 dan ortiq sovg'alar Joyboxga katta aksiyalar ketmoqda. O'yin o'ynaladi. Agar o'shanga borsangiz, sovg'alar yutib olishingiz mumkin. Nasib boramiz. Sog' bo'ling, charchamang. Xo'p, Mayli. rahmat.